Davlat byudjeti xalqning mablag'i, shu bois uning bir summa ham nazoratda bo'lishi kerak. Byudjet mablag'larini ortiqcha to'lash yoki uni boshqa shaklda o'zlashtirishga urinish esa javobgarlikka olib kelishi muqarrar. Jinoyat ishlari bo'yicha Qamashi tumani sudining tuman tibbiyot birlashmasida bo'lib o'tgan sayyor sud majlisida birlashma hisobchilarining xodimlarga ortiqcha haq to'lab yuborishi bilan bog'liq huquqbuzarliklari muhokama qilindi. Oshiqcha 6130 ming oshiqcha mablag' to'langan. O'zman qatta bo'lmaganmisiz? Ha, yo'q. O'zlar iltimos qilishmaganmi? Yo'q. Zarar qoplandimi? Ha, qoplandi. To'plangan hujjatlarga ko'ra hisobchilar e'tiborsizligi natijasida xodimlarga turli miqdorda ish haqlari belgilangan miqdordan ko'p to'langan, biroq surishtiruvlar jarayonida yetkazilgan zararlar to'liq qoplab berilgan. Shunga ko'ra sud sodir etilgan ma'muriy huquqbuzarliklarning kam ahamiyatli bo'lganini inobatga olib, huquqbuzarlarni ma'muriy javobgarlikdan ozod etib, ularga ogohlantirish berdi. Bugungi kunda sud huquq sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarning eng samaralisi bu sudlarning xalq orasiga kirib borayotganligi. Ya'ni sayyor sudlarning o'tkazilishi, tashkilot va fuqarolar orasida tushuntirish ishlarining amalga oshirilayotganligi. Mana bugun ham Qamashi tumani tibbiyot birlashmasida o'tkazilgan sayyor sud majlisida tibbiyot birlashmasida sodir etilgan bir necha huquqbuzarliklar yuzasidan ish hujjatlari ko'rib chiqilib, sud tomonidan qonuniy qarorlar qabul qilindi. Shuningdek, birlashma xodimlari ishtirokida bugungi kunda dunyo bo'yicha global muammolardan biriga aylangan odam savdosi jinoyatining, ayniqsa chaqaloqlar savdosining oldini olishga bag'ishlangan muloqot ham o'tkazildi. Jinoyat sodir etilishiga aytuvchi shaxslar sifatida asosan ayollar, ya'ni o'sha bolani tuqqan ayollar jinoyat subyekti bo'lib kelmoqda. Bundan tashqari, ushbu jinoyatning 32%ini muhokama qilinganda 32%ini o'sha vositachilar, ya'ni asosan tibbiyot xodimlari tashkil qilib kelgan. Ayol farzandni dunyoga keltirishda bir qator muammolarga uchraydi. Ular birinchidan ayolning ijtimoiy jihatdan muhofaza qilinmaganligi, himoyalanmaganligi. Ertaga o'sha farzandini boqishga ko'zi yetmasligi yoki nikohsiz farzandli bo'layotganligi. O'sha farzandni ota-onasidan yoki yaqinlaridan yashirish maqsadida sodir etilyapti bu jinoyatlar asosan. Jamiyatda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirib borish albatta qonuniylikni mustahkamlashning eng muhim shartlaridan biri hisoblanadi. Qolaversa, qonunlarga rioya qilish jinoyatchilikning oldini olishda ham muhim rol o'ynaydi. Muloqot davomida bola savdosini yuzaga keltirishi mumkin bo'lgan omillarga ham to'xtalib o'tilib, uning oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar muhokama qilindi.